hamma narsani noldan boshlaganman. Boshlanishda hamma narsa ham qiyin bo'ladi. Yilgacha biron bir mahsulotni ishlab chiqarish uchun biz yillab uylanganmiz. Bugungi kunda biz ishlab chiqaradigan mahallalashtirilgan mahsulotlarimiz bizgacha Angliyadan, Amerikadan, Chexiyadan import qilib kelingan. Yangilik yaratsa, yo'lmasa yaxshi mehnat qilgan xodimlarimizga har yili avtomobil sovg'a qilyapmiz mukofot tariqasida. 100 barobar ko'p mahsulot ishlab chiqardik va 100 barobar ko'proq o'sish paydo bo'ldi. 2016-yilda 1 milliard atrofida mahsulot ishlab chiqardik. Bizning niyatimiz 1 trillionga yetkazish. Har bitta mahsulotimiz importdan ko'ra arzon. To'g'risini aytsam, mana chet elda ham hammasi hayron. 14 ming dollarlik oluvchi shuncha mamnun bo'ldi-da, 1 million dollarga shartnoma qildi biz bilan. Prezidentni qo'llaridan mukofotni olish bilasizmi qanchalik darajada faxr? Ordenni toqqa turib aytdilarki, hech qachon izlanishdan to'xtamang degan so'zlari hozir ham quloqim tagida yangrab turibdi. Chunki xuddi har kuni aytayotganday bo'lib tuyuladilar. Xitoy Xalq Respublikasida biz faqat eksport qiladigan mamlakatga aylanamiz. Mana shu yo'lda to'g'ri boryapmiz. Prezidentimizga bu uchun kattadan katta rahmat. Ibrohim Fayziyev 59 yoshda. Navoiy shahridagi Nav Promlitmash korxonasi direktori. Faoliyati sanoatning strategik tarmoqlari uchun shu kungacha Yevropa va Amerikadan import qilingan nostandart uskuna va butlovchi qismlarni mahalliylashtirish. Tadbirkorning asosiy maqsadi import o'rnini bosadigan mahsulotlar ishlab chiqarish. Masalan, ushbu korxona mis va oltinni qayta ishlash sanoati uchun muhim bo'lgan eksklyuziv texnologiyalar ishlab chiqaruvchisi hisoblanadi. 2016-yilda korxonada 1 milliard so'mlik sanoat mahsulotlari tayyorlangan bo'lsa, e'tibor bering, 2023-yilda ishlab chiqarish hajmi 100 barobarga oshib, sanoatning muhim tarmoqlari uchun 100 milliard so'mlik mahsulotlar yetkazib berdi. Ibrohim Fayziyev 2023-yilda Do'stlik ordeni bilan mukofotlangan. Noldan boshlangan biznes. Mana asli o'zi kasbim energetik. 8 yil issiqlik elektrostansiyasida ishlaganman. Tadbirkorlikka ishtiyoqim baland edi. 95-yildan boshlab tadbirkorlikka ahd qilib, qurilish materiallari ishlab chiqarishni boshlaganmiz. Keyinchalik metallurgiya va mashinasozlik yo'nalishini tanlab, bugungi kunda mana 120 dan ortiq har xil turdagi butlovchi qismlar, nostandart uskunalar mahallalashtirilgan holda ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Asosiy maqsadimiz va yo'nalishimiz import o'rnini bosadigan mahsulotlarni mahalliylashtirish. Hamma narsani noldan boshlaganman. Albatta, intilish, izlanish, shijoat bilan hammasi odamzotning o'ziga bog'liq. Tushkunlikka tushgan vaqtlarimiz bo'lgan, ishimiz yurishmagan vaqtlar bo'lgan. Boshlanishda hamma narsa ham qiyin bo'ladi, lekin qiyinchilikdan qo'rqqan inson hech qachon muvaffaqiyatga erishmaydi. Yetti yilda 100 barobarlik o'sish. 2016-yilda 1 milliard atrofida mahsulot ishlab chiqardik. 2023-yilda biz 100 milliard atrofida mahsulot ishlab chiqarib, buyurtmachilarga yetkazib berdik. Bilasizmi, bizani o'zimiz ham shunchalik darajada kutmaganmiz bu narsani. Prezidentimiz tomonidan beriladigan imkoniyatlar shunchalik ko'p bo'ldiki, tadbirkor uchun beriladigan imkoniyatlar.
Mana shuni hisobida biz 100 barobar ko'p mahsulot ishlab chiqardik va 100 barobar ko'proq o'sish paydo bo'ldi. Bizning niyatimiz 1 trillionga yetkazish. Rivojlanishimiz kerak, kengayishimiz kerak degan maqsadlarimiz bo'lganu, lekin katta muvaffaqiyatlarga erishamiz, katta korxonaga aylanamiz deb hech qachon orzu ham qilmaganmiz. Chunki tadbirkorga boshqa ko'z bilan qaralardi u vaqtda. Mana bugungi kunda Xudoga shukr, mana shuni narsalarga yetib keldik. Albatta bu prezidentimizni to'g'ri siyosat olib borishlari hisobida bo'lyapti. yilgacha bitta mahsulot ishlab chiqarish uchun yillab o'ylaganmiz. 2016-yilgacha biron bir mahsulotni ishlab chiqarish uchun biz yillab o'ylaganmiz. Chunki yoki xomashyosi yoki uskunasi chet eldan keltiriladigan bo'lsa, ishlab chiqarishga oid bo'lgan rejamiz barbod bo'ldi. Konvertatsiya masalalari juda ham og'ir edi. Biz yillab kutardik bitta uskuna olishimiz uchun. Hozirgi kunda bir kunning ichida hamma narsa bank orqali amalga oshyapti. Prezidentimiz tomonidan mana shunaqa imkoniyatlar yaratib berilmaganda biz hozirgi zamonda ham avvalgidek o'sha kreditni to'liq qoplamaydigan darajadagi bir tashkilot bo'lgan bo'lardi albatta. Undan ziyod emas. Chunki imkoniyati yo'q edi. Bugungi kunda biz ishlab chiqariladigan mahallalashtirilgan mahsulotlarimiz bizgacha Angliyadan, Amerikadan, Chexiyadan import qilib kelingan. Biz o'shandan yaxshiroq ham yasab bergan mahsulotlarimiz ham turlari bor. Rudadan tillani ajratib olishda ishlatadigan Grohit MPS degan uskunalar bor. Tillani qayta ishlash zavodlarida ishlatiladigan uskunalar bizgacha bu Angliyadan keltirilgan bo'lgan. Novoyko metallurgiya kombinat hamkorligida ishlab shu narsani mahallalashtirganmiz. Bu 2018-yil edi. Angliyaniki qatori ishlaydimi degan savol ham qo'yilgan bizni oldimizga. Va ulardan yaxshiroq ham bo'lib chiqqan bizning uskunalarimiz bugungi kunda ham ishlab kelyapti. Yangi gimnazlarga ham yetkazib berdik. Boshida to'g'risi hech qaysi korxona ham ishonmagan, javob bermasligi mumkin degan to'siqlar ko'p bo'lgan boshlanishida, lekin hamma olg'a qadam tashlab muvaffaqiyatga erishganmiz. Xorijda 1 million dollarlik texnologiyalar, o'zimizda 150 ming dollar. Har birta mahsulotimiz importdan ko'ra arzon. 220 ming dollar turadigan uskunalarni biz bugungi kunda 170 ming ishlab chiqardik. Ya'ni har bir uskunani ustida 50 ming arzonroq qilib berish imkoniyati bo'lgan bizda. Bir yilda 3000 tonnadan ko'proq mis ishlab chiqaradigan texnologiya. Flotatsionniy mashina deyiladi. Almaliq kon metallurgiya kombinatiga berganmiz. 4-chi oy hozir rudadan 80-85% olinadigan bo'lsa, bizda flotatsion mashinamiz 90% va undan ham yuqoriroq foizini olib qolish imkoniyatiga ega. Bir yilda 150 ming tonna mis ishlab chiqaradigan bo'lsa, 2%gina agar yuqori olib bersa ham, bu degani yana 3 ming tonna qo'shimcha xarajatsiz mahsulot olindi degani bu korxona o'z ishidan katta bir kon foyda deb hisoblayman. Yana bir mahsulotimiz shpalti vesita deyiladi. Qimmatbaho metallarni qayta ishlaydigan zavodlarda ishlatiladi. Rudadan qazilma boyliklarini, ya'ni qimmatbaho metallarni ajratib olishda filtr vazifasini bajaradi. Mahsulotimiz mahallalashtirgangacha Afrika Respublikasidan olib kelingan. Afrikadan misol keltirish uchun 7-8 oylab kutilgan bo'layotgan bo'lsa, bugungi kunda 10 kun 15 kun davrida biz uni yasab yetkazib beryapmiz. По программе импортозамещения мы осваиваем продукцию, которая ранее закупалась в Соединенных Штатах Америки, в Канаде или в Китае.
import o'rnini bosadigan mahsulot ishlab chiqarish dasturiga ko'ra avval AQSh, Kanada yoki Xitoydan sotib olingan tovarlar ustida ishlayapmiz. Ularni o'zlashtirish jarayonida shuni anglab yetdikki, bu iqtisodiyotimiz uchun ko'zlangan maqsadga erishishda juda muhim. Asosiysi bu bilan to'xtab qolmaslik, faqat olg'a intilishimiz kerak. Chunki bugungi iqtisodiy yangilanishlarda bir nuqtada to'xtab qolish to'g'ri emas. Doimo rivojlanish kerak. Agar avval ichki bozor uchun ishlagan bo'lsak, bugungi kunda o'z mahsulotlarimizni Qozog'iston, Tojikiston, Ozarbayjon kabi davlatlarga ham eksport qilyapmiz. Hozirda o'z mahsulotlarimiz turlarini kengaytirishni, xususan Qozog'iston bozorini o'zlashtirishni reja qilganmiz. Непосредственно именно рынки Казахстана. To'g'risini aytsam, mana chet elda ham hammasi hayron. Ishlatib ko'rib, bizning mahsulotlarini rahmat aytib, O'zbekistonda avval faqat paxta yetishtirilardi. Bugungi kunda mana yonimizda shunaqa mahsulotlar ishlab chiqarilganini biz mana endi bildik va ishlatib ko'rdik. Bundan juda mamnunmiz. Kelajakda ishlaymiz degan tashabbuslar bilan chiqyapti. 14 ming dollarlik oluvdi. Shuncha mamnun bo'ldida 1 million dollarga shartnoma qildi biz bilan. Chet elliklarni ham hayratga solyapmiz. Albatta. Bugungi kunda sanoat juda tez rivojlanyapti deb ayta olaman, chunki bundan 5-6 yil oldin mana shunaqa mahsulotlar yo'q edi bizda. Bizda hozir shiddat bilan ishlab chiqarish tez rivojlanyapti. Prezidentimiz olib boradigan siyosat bu juda ham katta ahamiyatga ega, nafaqat tadbirkorlar oldida, oddiy aholi uchun juda ham muhim. Yangi ish o'rinlari yaratib berilyapti. Prezidentdan mukofot olish har bir tadbirkorning orzusi. Mehnatlarimiz yuqori baholanib, prezidentimiz do'stlik ordeni berdilar. Bu albatta bizlar uchun sharaf, bizlar uchun bu katta motivatsiya. Prezidentning qo'llaridan mukofotni olish, bilasizmi, qanchalik darajada faxr. Bu nafaqat men uchun, mana shu yerda ishlaydigan ishchi xodimlar uchun shijoat beradi. Qanchalik energiya olasiz. Дуслик, мы всем коллективом это наблюдали и были очень рады. Наши эмоции невозможно было сдержать. Korxonamiz rahbari prezidentdan do'stlik ordenini qabul qilib olganda butun jamoamiz bilan buni kuzatdik va juda ham xursand bo'ldik. Hissiyotlarimizni ta'riflash mushkul edi, chunki siz mehnat qilayotgan jamoa rahbari prezident qo'lidan yuksak mukofotni olishi juda yoqimli. Bu bizning to'g'ri yo'lda ekanligimizdan darak beradi. Bizning ortimizda davlat rahbari turgani qo'rqmaslik kerakligimizni anglatadi. Prezidentimizning bugungi strategiyasi juda to'g'ri tanlangan. Agar shu suratda rivojlanishda davom etsak, faxr bilan ayta olamanki, Xitoyga ham yetib olamiz. Boisi yangi texnologiyalarni o'zlashtirish qamrovi, dunyo mutaxassislarining qiziqishi bugungi siyosat mahsuli bo'lib, xorijlik investorlar qiziqyaptimi? Demak, biz ishlanmalarimiz bilan ularni hayratlantira olamiz. Tadbirkorlar eng katta orzusi shu bo'lsa kerak deb o'ylayman har bir tadbirkorda, chunki bundan ham yuqoriroq narsa bo'lmaydi biz uchun. Hech qachon esimdan chiqmaydi. Ordenni toqqa turib aytdilarki, hech qachon izlanishdan to'xtamang degan so'zlari hozir ham quloqim tagida yangrab turibdi. Chunki xuddi har kuni aytayotganday bo'lib tuyuladilar. Menga shu gapni kuch g'ayrat beradi, o'sha menga motivatsiya beradi har kuni. Shuni har kuni eslaymanda, har kuni ertalab o'rnimdan turganimda bugun yana nimadir qilishimiz kerak, yana nimadir yangilik yaratishimiz kerak O'zbekistonim uchun deb o'zimga o'zim so'z beraman. Bu uchun biz yana ko'proq mehnat qilishimiz kerak. Xodimlarga sovg'aga yengil avtomobil, eng katta maosh 20 million so'm. Mehnat qilib pul topildi, sharoit bo'ldi, mablag' yig'ildi. Demak, hammasi meniki deb hisoblash noto'g'ri. Chunki bu jamoat bilan topilgan mablag'. Jamoat shu uchun mehnat qilgan, ular ham albatta manfaatdor bo'lishi shart. Sohasidan kelib chiqib, yangilik yaratsa, yo'lmasa yaxshi mehnat qilgan xodimlarimizga 5-chi yil adashmasam, har yili mukofotlaymiz, avtomobil sovg'a qilyapmiz. Mukofot tariqasida 30 dan ortiq bo'lsa kerak. 30 dan ortiq avtomobil degani. Avtomobil degani bu manfaatdor bo'lgan insongina yanada shijoatroq, yanada kuchliroq mehnat qiladi deb o'ylayman, chunki jo'shqinroq niyatiga, orzusiga bugun erishsin degan maqsadda. Kechiktirmagan holda yaxshi mehnat qildimi, yaxshi ishladimi, o'zini ko'rsatdi. Mana senga
автомобиль ташкилотимиз ҳисобидан деб таҳдирлаямиз. 20 августа, если вы знаете по указу президента, это Президент фармониги асосан 20 август тадбиркорлар куни деб белгиланган. Шу кунда ишчи ходимлар, муҳандислар жамоаси корхона раҳбарияти томонидан доимо рағбатлантирилади. Масалан, менга Gentra автомобили совға қилишди. Олдимизга электрлаштирилган модельларни қўйиш технологиясини ўзлаштириш вазифаси қўйилган эди. Боиси бу жуда тежамкор, экологияга безарар технология бўлиб, биз уни конструктор ва механиклар билан биргаликда ишлаб чиқдик. Адашмасам, ўша вақтда бундай ишлаб чиқариш линияси хориджда 1 миллион долларга баҳоланган эди. Биз таваккал қилиб ўз ресурсларимиз ҳисобидан шунга эришдик ва умумий ҳисобда 150 000 доллар сарфладик. Натижада ўша чет элдаги линияның нусхасини йиғишга муваффақ бўлдик ва бугунги кунда ундан юқори самарадорликда фойдаланяпмиз. Бир ойлик шақ фонди бизда 1 миллиард атрофида. Men o'rtacha bizda 5 million so'm, eng yuqorisi 20 million so'mgacha oylik maosh oladi. Demak, Navoiyni o'zida ham 20 million oylik olsa bo'ladi. Albatta, albatta. Oldin tadbirkorlikni orzu qilishga ham qo'rqardik. Endi davrimiz keldi. Bugun siz baxtli insonmisiz? Albatta, albatta. Mendan baxtli inson bo'lmasa kerak. 1995-yildan beri tadbirkorlik faoliyatida bo'lsam, bu narsa bizda avval tushimizga ham kirmagan, qo'pol qaraydigan bo'lsak, orzu qilishga ham qo'rqardik. Mana bugungi kunda shuncha narsaga erishdik. Juda tezlik bilan. Tadbirkorni davr desak, o'zi mubolag'a bo'lmaydi. Mahallalashtirilgan mahsulotimizni yana 3 karaga ko'paytirish maqsadimiz. Mana shuni ustida ishlayapmiz. Shuni shiddat bilan to'xtovsiz, shuni ustida harakat qilinsa, o'shanda qiziqsak, o'shanga imkoniyat yaratib berilaversa, mana Xitoy Xalq Respublikasida biz faqat eksport qiladigan mamlakatga aylanamiz. Mana shu yilda to'g'ri boryapmiz. Prezidentimizga bu uchun katta rahmat, bizga yaratib berilgan imkoniyatlar. Bundan ham ko'proq mahsulotlarni mahallalashtirishda bel bog'lab mehnat qilamiz.